Hammaga salom, bu yana bir qiziqarli video va biz yana bitta odam bilan o'ynaymiz. Demak, To'xta, to'xta. Qarang, bu inson ham, bu odamning ham o'z kanali bor. O'sha kanalga o'tib obuna qilib qo'ying. Kommentda bu kanal nomini yozib qoldiraman. Qo'yoldiramiz. Obuna bo'ling menga ham. Shu bilan birga bu insonning kanaliga ham obuna bo'ling. Ey, biz uchinchi odamni chaqirmagandik-ku. Qayerdan kelding? Yo'qot. Qochdik. Xo'sh, kassetda yo'qol. Endi bitta surmas yo'q bo'ladigan bo'ldi. Tezroq borish kerak, tezroq qochish kerak. Yo'q. Man Ay, mana daraxt, mana shu yerda chaqamiz. Ura, mana shuni olib olish kerak. Tuxumi bor mana shuni. Xo'p, uchinchi kirgan inson o'g'il bola, ikkinchi kirgan inson esa qiz bola. Sen iflos meni daraxtimni o'marmoqchimisan? Ha? Xo'p, bu inson, uchinchi kirgan inson esa YouTube'da nima qilmaydi? YouTube'da video olmaydi, qo'ymaydi ham. Demak, unga obuna bo'lishinglar shart emas. Muhimi komment yozinglar, obuna bo'linglar. И Va hamma ikkinchi narsa kirgan insonga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Hey, Men buni o'ldirmoqchiman. Nima? Man qochib ketdim. Nima qilsa? Hey, nima qilyapsan? Ketdik o'rmonga. O'rmonda yuribmiz jinni. Ey, biz o'rmonda emassiz. Ey, mana Bu bir ne bu shu yurgan. O'zi o'zgarib qoldi bu. Biz uch kishi bilan qiynalib video olyapmiz. Mana uchinchi kishi aslida yo'q edi. O'zidan o'zi kelib oldi. Shuning uchun sizlar like boslaring. Like bosib obuna bo'linglar. Obuna bo'lmagan odamni sochi kal bo'lib qolsin. Yo'q, obuna bo'lmagan odam qulog'iga tarakan kirib ketsin. O'lib qoladigan bu. Jinmisan? Nima do'stim, obunachilarimga? Sani ikkita obunaching bor, nimalar deb jayrayapsan? Voy, nima deb qo'ydim? Bilmadim man. Shuning uchun obuna bo'linglar. Ay! Mana bu ikki mani uryapti, oli. Ay, ay. Bumi? Xo'p, obuna bo'linglar. Uchinchi kishiga obuna, uchinchi odamga obuna bo'lishinglar shart emas. Ketdi. Nima, men inson emasman? Ha? Chunki sen kanaling yo'q-ku. Давай pastga tushaylik. Hali ham tushyapmiz-ku, ko'r. To'xta, to'xtab tur. Man narsamni yo'q. Kallang sal Qochib ketdim-da. ditillab ishlayaptimi? Voy, kallang yo'q. Mana qarasa. 2 minut bo'libdi endi. Voy, mana uni ikkita bochasi bilan yuribdi. O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Ey, qayerdasan u? Ey, yuguraverma, tovuq. Короче, men pastga tushib ketdim. He, onalaringni o'ldirdim, ko'llaringni. Bor edi-yu, kim bo'lsa. Qayerga ketib qolsalar? Ey, yur-da, sen ham bir orqada qolib ketaverasan. Men daraxt chopayotgan, chopayotgan. Chotayotganmidi? Chotayotganmidi? Ha, chopayotgandim. Chotayotganmidi? Yo'q, Qo'y topish kerak. Kim qo'y topib hammaga kravat yasaydi? Men emas. Demak, sen. Men emas. Chunki sen man seni o'yinga chaqirmagandim, kirib olding. Sen yasaysan. Yo'q. Senga jazo. Yo'q. Qo'l qidirasan va yasaysan. Yasamasan. Turlaring, mana yonlaringda Yasamasang borki. yo'qolasan. Короче, men hozir kiraman. To'xtab turinglar, hozir 1 minutga kiraman. Я человек. Kimdir chiqib tursin, kanal chiqarimmi? Xo'p, endi nima qilsak bo'ladi? Mayli. Yer tagiga kirib ketamiz. To'xta, katta. Mana boru. Qani? Mana shu yoqda. Kim qo'rqoq bo'lsa kirmay qo'ya bersin. Qo'ya bersin, sen. Kirmay qo'ya ber. Men qo'rqmayman, братишка jonim. Biza pastga tushamiz dedim, shaxtaga kiramiz demadim, keringlar. Pastdan uy quramiz. Qanisan sen? Ey, orqangga qara, jinni. Men o'zimni vazifamni bajardim. Давай mana shu yerdan quramiz, mana kazon можно. Konga tushib ko'raychi. Нормальный narsa bormi? Yo'q. Bu konam kon ekan. Mana shu yerda video tugadi. 2 minutga beramiz. Ko'ramiz.